Assalomu alaykum, hurmatli Yoqub akalar. Ko'pchilik рассрочка stanok nechi pul olmoqchiman deyishyotgandi. Xudo xohlasa, mana olib kelib qo'ydik. Bizada mana 55 diametrdan 160 diametrgacha bo'lgan paliz втулка larning joyini рассрочка qiladigan stanokimiz yetib kelgan. Mana bu yoqda komplekt сварка vallari, подшипник, konuslari komplekt va o'lchaydigan o'zini shu штангенциркуль lari, motori, miyasi, hammasi yetib kelgan, наличие qo'limizda turibdi. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Kataloglari ham bor. O'zim ishlataman degan odamga shundoq berib yuboramiz. Agar man yo'q, bilmayman, o'rgatib bering deydigan odam bo'lsa, o'rgatib, ko'rsatib, ishlatib beramiz hammasini. Bu yog'ini kelishib olsak bo'ldi, xudo xohlasa. Ikkita komplekt bor. Mana bittasi bu yoqda bir komplekt. Bu ham xuddi o'sha mana shu ochilgan variantdan, xuddi o'shani o'zi. Bu mana o'sha ochilgan varianti. Hamma narsasi o'zida bor. Kimga kerak bo'lsa, nomerlarni qoldiraman. Aloqaga chiqaverasizlar. Ishlatib, ko'rsatib beramiz kerak odamga. Yo'q, o'zim ishlatib olaman degan odamga shundoq berib yuboramiz. Kelishib qolsak. Rahmat hammaga.